تريدكم وقوم مركز مزيغ شكيب سلوش بو فيديو لغة دسلة بلا اركيتكتورة يعني بنا انشاط يسا اشتبر اسقطة ديگا بلاغين حقا ديگا بلاشمز بو بلاغين دستور اوز ايش ده بار يعني من انترنتا اسكيجات قلش خاجاتي ونين شو مزا preference بول من واجامز بو شو preference تقدر بطبامز ارشي باك بز انا اولي فيديو لده ارشي مش حقا ديگا بلاشكان ديگ انده بو سبار ارشي باك حقا ديگا بلاشمز Archipak aptichkan bossa uchun o'zi kifoya qiladi va mamatda e'tibor qarashingizni so'rayman. Dastur hozir, ya'ni plugin ishga tushirgandan keyin bu mamatda masalan Archipak create bo'limida Archipak turadi, ammo ishingizni bossangiz, oyna ishingizni bossangiz, bular chiqmasligi mumkin. Sizda ko'rinmasligi mumkin. Bular ko'rinishi uchun esa takam shuni yoqib o'ringlar. Bula sizga ko'zingizga ko'rinishi uchun esa mana bu yerda render presets thumbnails dugmani bosishingiz kerak. Bosganingizdan keyin oynacha chiqadi, hammasi render qiladi, tushunarli temasiz kutib turasiz. Bo'lishini bu bo'lgandan keyin esa robotni oyna teshili sekin paydo bo'la boshlaydi. Plugin juda sodda va juda to'g'ri haqiqatda qiziq. Masalan, bu yerda well deb tashlab mamatda o'zida chizib katta kichina hosil qilsa ham bo'ladi yoki o'zini tanlab mamatda archipak deb alohida paydo bo'ladi joy shu yerdan masalan binoni shu devori baland shu balandligiga qaraligini yoki hamda sonlarni ko'rsatsangiz ham bo'ladi masalan hamda har bittasini uzunligini sozlasangiz bo'ladi bunisi botga shuncha uzun bunisi botga shuncha uzun ikkigin buni dasturga qo'tgani masalan tekst emas tushunarli buni qiyshuv ketgan bo'lsa o'sha qiyshuv ketganini ham sozlasa to'g'rilasa bo'ladi rahmat vot ne yana bitta varianti masalan shu turgan joyida misol tabni bosib dalish buni ham o'zingiz surishni qurib ketsangiz ham bo'ladi istasangiz endi haligi nima deydi biriga ikkini qo'shsa ham uch ikkiga birni qo'shsa ham uch bo'lgan edi bunaqasiga qilsa ham bo'ladi bunaqasi ham qilsa bo'ladi ho'p masalan yana nimalari mavjud masalan misol uchun eshigi bor eshikni bosib misol tanlasa bo'ldi tushunarli uch xil eshik berilgan o'zida endi ofitsialniy saytiga kirsa bo'ldi tushunarli uch nimada undan ko'proq eshik biz olishimiz mumkin hozir masalan shu eshikni shu yoqqa joylashtirgandan keyin agar man bo'lin deb bossam ya'ni kelasi tanlab bo'lin bossam ko'rib turganingizdek nimada jism yo'qolib qoladi yo'qolib qolishi sabab shuki bu hozir bu bilan ya'ni nimadan qilinmagan hozir man bosganimdan keyin bu hozir man bunisi yo'qolib qolishi sabab shuki bu hozir изначально eng avval holatga qaytib ketyapti вот mana bunisi esa tanlanmaydigan qismi esa shu mana shu qismi uni teshadigan narsasi okey bo'lmasa hozir biza eshikni qanaqa mundoq teshib olishimiz mumkin masalan bu yerda tushunarli bittalar devorni o'zini nastrokasidan yasab chiqish kerak bo'ladi yoki shu yoqqa olib kelib turib unga buni ushlab bundoq qilib teshib teshgandan keyin devorni tanlab boshqatdan yasash kerak bo'ladi har safar shunaqa qilish kerak bo'ladi bilmaysizmi endi bu pluginni o'zini devor eshigi bo'lgani uchun buni o'zini narsasini ishlatgan ma'qul ho'p buni hozir teskarisiga o'giramiz o'tirsa ham bo'lardi endi buni bitta archipakda nastroyka qilsangiz bo'ladi eshikni eshikni misol uchun glubinasi balandligi eshikni ruchkasi qaysi turishi ya'ni qaysi tomondan ochilishi paneli bu mana anaqasi nima deydi eshikni o'rta qismi ochilmaydigan qismi yoki ochiladigan qismi farqi yo'q unaqa qilsa ham bunaqa qilsa ham bo'ladi hoja ali hoja alla ruchkasini qo'yish qo'ymaslik bo'lish bo'lmasligi bitta eshikni tushunarli yana undan tashqari ikkita uchta presetlar mavjud ну в общем mana shu ko'rinishda yasalib ketilaveradi ho'p bundan tashqari yana nimalar mavjud undan tashqari yana ko'rib turganingizdek zinasi oynasi bor oynasini ham to'g'risi bir tarif imkoniyati bor masalan oddiy oynani tanlaydigan bo'lsa mana shu oddiy oynani bitta nastroykaga o'tadigan bo'lsa bitta polni tutib tashlasa bo'ladi tushunarli razmeri glubinasi ya'ni orqasi ham chiqib turgan qismini glubinasi buni yana albatta olib tashlasa bo'ladi ho'p
balandligi, mana bu qatta bo'lish bo'lmasligi, ну, men to'g'ri aytsam, yerdan, yer sathidan, ya'ni ko'rib turganimizdan transfer o'ynatdi. Poldan qancha balandlikda bo'lish bo'lmasligi, shunisi shape bu manba tipi qismini qanaqa shapeda bo'lishi, masalan, bir necha variantli berilgan, masalan, ellips tanlasa, shuna ellips man bo'lib, mana dumala doira bo'ladi, o'nisi ham bo'ladi mana shuni. Step bu tanaqligi. Ellipsdan so'ng round ko'tarib o'tsa bo'ladi. Round shunali nima dumaloq beradi. Yoki ну, abli qo'yadi-ku, unaqa qishoq qo'ysa ham bo'ladi. Xo'p, rectangle-ga qaytamiz. Rovus bu nima? Rovus unaqa cheklov qo'shib beruvchi. Cheklov emas, to'g'ri, yana bitta qo'shib beruvchi, yana bittani qo'shib beradi. Oyna, voy, deyi shunaqa ishlab yasalib boraveradi. Xo'p. Marhamat. 3 tali bo'ldi bizda. Imonim uchunsiniki. Bo'lni mashta ijod qilib yasavorsa bo'ladi. Yana qiziq joylardan biri shundaki, hozir qaytaraydi, bittali bo'lursa. Masalan, shu turgan joyida mana shu tali yo'q bo'lsa, oyna, tak balaligini sal kichinaroq qilaylik. Masalan, buni bu o'rta ochiladigan, ikkitasi ochilmaydi, yoki naborot o'rta ochilib, ikkita ochilmaydi qilib qo'ysa bo'ladi, masalan, chamna qilsa. Shunali cho'y, mana nima, ikkitasi ochiladi, o'rtasi ochilmaydi, shu kabi narsalarni bitta so'zlasa bo'ladi tezgina. Materiali, yana portal qo'yib yuborsa bo'ladi. Portal bu render jarayonida orqadan chiroq avtomatik o'zi berib turadi. Siz o'zingiz sozlab bittalar tutib qo'yish kerak. Materialga o'tadigan bo'lsam, da glass degan alohida, ya'ni oyna degan material bor, o'shan kirmisol uchun oynani agar nastur anaqasini bersa materialni beradigan bo'lsa. Nima uchun hali hozir men bunga ishlash uchun mana nastrokadan uni nur o'tkazish qobiliyatini ishga tushirishim kerak bo'ladi. Okey, hozir bitta jism oldiga masalan qo'yib ko'ramiz. Вот, nimadir paydo bo'la boshlamoqda. Endi to'g'risi bu hozir nazar cycle o'tganda ko'proq bilinadi bu narsa. Так, endi qaraylik, hozir bizda chiroq вроде бы bor, endi negadir bizga hech narsa yorishmayapti. Avvalam bor shuni kuchini ham, i sahnaga bitta chiroq ham qo'shamiz. Albatta bu portal, ya'ni bu mavjud chiroqni kuchini ko'paytirib otib beradi xolos. Xo'p, i undan tashqari ana qilsa ham bo'ladi. O'zim hozir tanishda hozir davom etadigan bo'lsa, masalan, sizga plugin ishlatishda bo'yicha davom etadigan bo'lsa, hozir uni polni mana shu yerda imkoniyatlarni ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Tushunarli, chunki bitta imkoniyat bitta emas, juda ko'p imkoniyatlarga ega. Xo'p, bu oynasi, oynasini so'ng yasadi, yasagandan qanaqa qilib tiqib qo'ysa bo'ladi ichiga. Bu ham xuddi shu oboramiz. Oboramiz masalan, oyna shu yerda bo'lishi nimada kerak. Buni o'chib tashlay qolaman. Tak, o'giramiz 90 gradus bunaqasiga. Nimani tanlab, masalan, nimada create bo'l maker bo'lini boshlashimiz kerak bo'ldi. Qaraylik, bunday xuddi shoqa bo'lini bosdi, devor qaytib ketdi orqaga. Mana shu narsani oldini olish uchun bor-ku, masalan, undan nasib qilsa bo'ladi, ya'ni o'zimiz bersa bo'ladi. Masalan, o'zimizni bunaqa o'zimizni ruchnoy bersak ham bo'ladi. Hech ziyon tomoni yo'q, shuni tanlab. O'zi bermasdan, albatta o'zimiz bermasdan, uni o'ziga dastur o'ziga berishim, anaqasini ham buyruq berganimizda ham shu ishni bajaradi. Bir boshqacha bir afzalligi yo'q, shu bir bitta ish qiladi prosta. Yo biz qilamiz, yo biz uni uchun qilishimiz kerak, mana dastur shu, uni nega biz qilishimiz kerak, u o'zi bizga qilib beradi, yo'q. Ha, floor da ham misol uchun anaqada polda ham bir tali variantlari bor. Misol uchun parket tanlaymiz. Tanlangan parketdagi biz o'zi yaqinlashtirib ko'radigan bo'lsa, marhamat, anaqa ko'rinishda. Misol uni nastroykasiga o'tamiz. Masalan, uni ham kelib nastroyka qilib ko'raylik, tutib ko'raylik uchun. Nimalari bor? Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, sonni ko'paytirgan sayin segmentlar ko'payib ketyapti.
Bevel'ler kuramız kani Bevel'ler nümez uz girerken. Bevel'ler am yollarını üstüne kararlarına tasar kılarken. Random thickness aralıştır taşırken. Bu bitti variant. Bundan taşkar haliyene bu tamlığa haliyene bir neçe kılları var. Tile, tile. Board, yavut bunu tahta. Uzunligi. Yani tahtanın uzunligi. Bunun mayda bo'lish bo'lmasligi. Shunday ichki mayda material beriladigan bo'lsa, hozir bu polni tasavvur qiladi. Variatsiya, ya'ni 7 ta material aralash qurilish qilib tashlaydi, aralashtirib tashlaydi o'z. Ammo bitta qilaman. Ishni hozir birinchi material kiraman, u rangni bo'yab qo'ysa, o'sha rangni bo'yaladi. Vatman rahmat. Xo'p, endi bu qanaqa qilib xonani размеріге тоғылдысы бөледі. Оның үші мұрамында ойын ешіміз керек бұл. Тоғыз нәйсамтың манипуляция деген ана қазы инструменті бар. Шында манипулировать қиын қалдым, да шығар со бөледі, қасырқы со бөледі. Мысал үшін бұл түбі аққа, яна басамыз. Бұл қысымы аққа. Яна... Да, бұл жата бұл қысымы. Çatı kim yaptı? Ham. Ham, boşaltta. Terliğimiz bu kısmını. Bu kısmı yok. Terliğimiz bu kısmını. Tak, iyi. Şuna alayım. Yok yalnız. Şuna koyuşumuz geliyor böyle. Tak, bu yok. Так, енді орта қысымен келсі, орта қысымен қыламыз осы. Так, X оқы бойынша бір бәкі кесін деп ем. Қоген мамы қысымларыны, так, топ үйлешінімі қыламыз. Топ ба тұры, бұлін. Қазызы кішкен әштіруамызда, чүн әлі қазы нот орыш қымызды, бұны кішкен әмес, бұны қатта қырыш керейген. Biz o zaman önce deyim küçükten kıvardık. Ama ki kodlara sağlam verilik. Tak, 5 basa. Çek kodda git. Hop, şu tür genç oydu. Bugün bu ürün bir su bölümün sol telliyimiz, boks taşıyımız. Boksımız olma işte nohanana razmeri yapıp gelemiz. Bunlar razmerin dışında şunu doğruyumuz. Yapıp gelemiz, bunu böyle bunu telliyimiz. Ctrl minus. Masalan. Endi buni qamasak ham bo'ladi. Nega? Chunki bu baribir oxirida, yakunida, renderida bizga baribir ko'rinmaydi bu qismi. Shuning uchun hozir kompyuterni qiynab, to'g'risi qatta qamasak ham bo'ladi bu narsasini. Chunki bizga hozir ortiqcha hozir resurs, hozir abrabotga qotdi. U narsa sizdan analizlay to'g'risi bo'ladi. این نوع رفته اینو پس کتن زین تا هم بقوی بار بینشه ببته باشقت بوش تو کم تو رازر ریسورسان یه مسلی چونش قویمز اما توز باشقت هم رازی هزب کرمز تشیمز مش ارچی پیه نه خرفن بازه بازر Құрамы заманы Крит, Арчипак. Дарвақи бұта әлтісі әм бөлі дейткен жі. Бітті басып, үмттен болынай нұмады, тісі бөлі дейді. Вот. Әнд... Әй. Жазамыз. Так, так. Ха. Базды бұл түрәді мұғасия. Қойым нәрсен сіз кейде, бас тұрып, қой бармайын қалды сіз кейде, мен просто бойы қой қой бардым. Яққа, вот. Бойы кен әрсе де, аның биттелі әнәс түрге әтті өтірмесен, ол бітті де, шын әрсен ағасын қылдик. Аллах кешкір, қап, енді. Бұл үші бойы кен әрсен тез ескіп төшейміз. Амта ойнымыз, мәселен тәрлейміз, мысал үшін мәмбі.
Saç alıp gelemez. Buradan mentalliğe mi? Bu elinde basamız. Bu da o teş veriyor da. Bir şey o da aslında işte koy veriyor da. Bu ayı bize bir talep koyanlar sana. Bir talep nasıl? Ne olur? Bu şey koyanlar sana sana. Mesela bunda nuskası gen böyle de. Tek. Tek. Şu, şu ayna. Şu duruşu. Onu da uçuramız. İyi. Şu duruyan cayda. Ne olur ki ya kopya kılamız. Tıp tıp tıp. Tayin bunu talep. Bu elinde basamız. Merhamat bizga hammasiga bo'lgan qilib bera qoldi. Endi faqat bu uchun alli o'zi oyoq osmondan turibdi. Endi oyoq osmondan emas, teskari turibdi. Bu teskarini burish kerak. Ha, hammasini tushunali nimadan burish kerak bo'ladi. Buniyam ushimiz, buramiz. Qatta sayin azardım. Okey, endi kingiz eşi. Eşini hem tesini tellimiz. Eşini hem de alıp kelemiz. Buniyam, malum bir ölçemge salamız. İstesiz hızlı bolamız. Koy işte alını. Yok yok, koy böp durup. Bölünü basıp yok ki meşte sözliyimiz. Vat. İyi, koy bu genden ki. Bunu kakırı genden ki. Bunu kakırı genden Buna qası geyli, buna qası geyli. Xoop, iyi ketti uşu floor. Yani inima. Mamette bitti de qasaq beri, yan qabiliyette var mı? Misal üçün slide bassa, oza avtomatik tıqı beri de polanı. Misal üçün archipak kodda, mənşitten uşu, onu doğulasız bolet. Ah, haligen işçi. Ko'rganingizda balkon degan qobiliyati ham bor. Balkonga aylantirib berasiz. Interyerdan interyer balkoni bor, interyerlar bo'lsa, o'sha narsalarni ham nimada ko'rib turganingizda bir necha klikda o'sha narsani amalga oshirsangiz bo'ladi. Ну, biz hozir orqaga qaytamiz, o'zi balkon shart emas. Ну, вот, to'rt chiqiladigan narsalar ko'p. Uni qizil narsasi beradigan, hozir misol uchun o'zi bitta klik bosdim, endi natijada bunaqa o'yindanini surib bir nimadir hosil qilib berdi. Albatta, hozir bizda ham bo'lin turibdi, shuning uchun nima deydi hozir jarayon bunga kompyuterga yengil kelmayapti. Orqaga qaytamiz. Tushunarli hozir men misol uchun bu nuqta, birinchi nuqta, ikkinchi nuqta, uchinchi nuqta, to'rtinchi nuqta, hozir men shu to'rtinchi nuqtaga balkonni bossam, birato'limanlar desa to'g'ri qoldi. O'sha yerda balkonni hozir qilib berish kerak bo'ladi. Tak. Aha. Aha. Xo'p, bo'lsam so, boshqa taqlaylar shuni. Shuymiz y oqa, shoqqa, x oqa, shoqqa, y oqa, shoqqa, i, shoqqa. Shu yana nima qo'yoqchi bo'lsa shuni qo'yamiz. I qo'yib bo'lgandan keyin siz slide, pol, osan qilib beradi. Mana bu ko'rib qarang. U nuqta emas, u biz aytganimiz. Yotoqni notori aytaman. Bu tomon ekan. Birinchi tomon, ikkinchi tomon, uchinchi tomon, to'rtinchi tomon. Shu tomonlarga hozir men agar men biron bir tomondagi balkon qo'ysam, tushunali mashtki balkonni o'rnatib beradi balkon. Ish ketdi shu yerda balkon. 4-7-inchi tomoni balkon, 7-inchi tomonda balkon. Tushunali, vot mana shunaqa narsa qilib beradi ekan. Sal adashdim, albatta, inson adashuvchi. Xo'p, ikkinchi mashtda val bor. Misol, pos agar men valla bosarsam, bizga bu devor yasab beradi. Boshqatdan shu devorni mana shu balkon izidan qilib beradi. Ammo bizga bu kerak emas bu qilib berishi. Xo'p, davom etamiz. Masalan, hozir menda keling degan instrument bossam, bizga u patolonni hosil qilib beradi. Patolon nimasini? Prosta korobka hosil qilib beradi. I nastroykaga kirib, agar men bitta slab qobiliyatini bosadigan bo'lsam, bu
tushunarli shu narsa qilib beradigan bu yerda ham ko'rayotganingiz balkon degan narsasi bor bu yerda ham balkon qo'yib bu narsa qorsa bo'ladi xo'p endi slab kutur bu nima slab kutur bu patolonni bir teshib beradigan imkoniyatga ega misol uchun shuni mana shu qaysidir ma'lum bir balandlikda o'lchamda teshib beradi keyin yerda from curve deb turibdi ya'ni chizuv bo'yicha ya'ni bitta chizim tanlansa o'sha chizuv bo'yicha o'zi avtomatik teshib beradi mana hozir bitta uch burchak bo'lib qoldi hozir misol uchun hozir kattaroq tushunarli hozir katta qilganim sayin bu oldinga qarab ketib qolyapti a так mana shu chizuv bo'yicha nimada kesib beradigan qobiliyatga ega tushunmi xo'p davomida tushunarli buni hozir yana fensni ruchnoy qo'ysa bo'ladigan anaqalar bor reshotkalar bor bu reshotkalarni ham mana yerda o'zi nastroykalari bilan birga bu yerda bir talay nastroykasi misol ko'p ko'proq qilish kamroq qilish ularni nastroykasi anaqani qalinligi katta kichkina bo'lishi bitta chizuv bo'yicha так paneli ya'ni ham mana bunaqa oynali bo'lish bo'lmasligi так mana olish bo'lish oyna bu oynali bo'lish bo'lmasligi вот и полный настройкалар shunali ham toz yana bitta emas u yerda bir nechta настройкалары bor там misol uchun quruq oyna yamtani betonli oyna так вот тахта yamta o'zgartirsa bo'ladi anaqasini ustini tushunarli polni настройкасы и unga taalluqli anaqalar вкладкалар agar man hozir sahnaga biron bir chiziq qo'shsam mana shu chizuvni nomlab yuboramiz misol uchun chiziq shunarli hozir man tanlab chizuvni tanlasam chizuv bo'yicha qo'yib beradi qo'yganda ham nom ko'rganingizdek nimada idealniy tanlaymiz chiziqqa tushunarli hozir man chizuv bo'yicha chizuvni xohlaganimcha ijod qilib tusamanda oxiri yakunida man просто anaqani tanlayversam yo mana buni yoki boshqa chizuvni tanlasam shu chizuv bo'yicha idealniy qo'yib beradi просто ani qirra qirra bo'lmasligi uchun настройкаlarni ko'paytirish kerak chizuvni o'zini shkalat qilish kerak qaytarsam uni hech narsa bo'lmasa hamda resolyushnni ko'paytiramiz вот marhamat birani eksterior yasayotganingizda misol uchun asqotib qoladi zaborman bir qotgan bo'lsangiz misol uchun u yerda ancha yaxshi asqotadi bu narsa to'g'risini aytaman bu plaginni o'zini agar bir o'rganib chiqib bir ishingizga tatbiq qiladigan bo'lsangiz ancha muncha imkoniyatlari bor ichida masalan qaysi turlarini man ko'rsatib bera olgandirman yoki qaysi turlarnidir man ko'rsatib bera olmagan bo'lishim mumkin shunga bir ichini titib chiqishga maqsad beraman chunki bu yerda mana tanlashdan tashqari pastda hali material joylari ham borda ya'ni u yerda har xil material berib tashlasa bo'ladi ham bitta o'zida mana o'zini beradigan joylari bor o'sha yerdan hozir bersa bo'ladi endi hozir bizda taxta turibdi boshidan oyoq taxta endi tushunarlimi hozir taxtani teksturasini man yuklab bunga bersam masalan yuklab beradigan bo'lsam tushunarlimi polni boshidan oyoq nima taxta bo'lib turibdi hozir bu yuvinda olib borish kerak bu holda qoldirib bo'lmaydimi a так по сути tushunarli nima narsa hosil bo'layotgani ko'rib turganingizdek mana bu qo'yilgan narsalarni ham bularni ham sozlasa bo'ladi ya'ni bu dastur qo'yib berdi bo'ldi emas buni ham sozlab bunacha etib qoib polni ishlab tashlasa bo'ladi ya'ni olib tashlab ya'ni unaqa bo'lmaydi desa bunaqasiga o'zgartirib ну tushunarli nima deydi nima qilsa bo'lishi так panel sot kirkir и так yana nima imkoniyati bormi misol uchun ana trus degan narsasi bor trus degan narsa bu to'g'risini aytsam bunaqa kolonna kolonna emas nima deydi bir o'shani ushlashga xizmat qiladigan bir karkasi narsasi bu yerda tushunarli segment qo'yishdim bu qo'yishgan segmentda buni burib berishga xizmat qiladi и u yerda bunaqa nimada anaqasini hosil qilsa ham bo'ladi tushunarli uni настройкасы deydi anaqasi qobiliyati to'rtta qilaydi to'rtta qovurg'a mana misol uchun bu rigelni eslatadigan narsa bo'ldi yo'q manimcha rigelni o'zi hosil bo'ldi kolonnani ichiga misol qo'yib nima deydi bu narsani bu bir binoni
anaqasini yig'moqchi bo'lsanglar ko'rsatishchi nima deydi bir karkasini o'shanda normalniy asqotadi bu plagin chunki ancha muncha ishni hozir yengillashtiryapti masalan hozir shu turgan joyida hozir mana narsa qilib ko'ringlarda просто для интереса hop kichkina qilamiz uni olib kelamiz uni olib kelamiz olib kelamiz yoqqa tushiramiz masalan Вот. Чего нам нужно? Да, кузон нас оглашил, что ли? Хоп. Бублям, бунге, наклямся, да? Мы с вами анимация оглашила, да, что ли? Вот, да, на рекламный ролик оглашаем, но нам до бара, да, и чьи-то их тарки будут курсы, что ли? Мы накопили шарт, а нас бар, мы накопили, мы накопили, да, и чьи-то тарки будут курсы, что ли? Окей, много нет, мы... Курсы, да, ozgina fantaziyani ishlatsa o'sha yerda ko'zga yoqimli juda zo'r narsalarni albatta o'sha narsani hosil qilib yesangiz bo'ladi bu hozir ishlab turgan pluginimiz bu ishlarni yengillashtirib beradi shu narsani hosil qilish mana rahmat Вот, и какие-то яйца, руф, там. Тоже был плагин, что там джудзор вариант для рабор. И бьем там, я имею в виду, бертелянт, наказан, нарсалар, харбитес, аллахода бугенгереше, аллахода бугенгереше, не меду, биттеля булана, настолько крышим конец для рема вджуд. Но с хамена со знакомой шедунди. Ikkiyamta draft mod degani bor bu yerda misol uchun o'z avtomatik o'chirib tashlaydigan narsasini misol o'zi o'chirib tashlagandan keyin mana shu yerda misol qattiqdir uzun kalta qilib to'g'rilab bir narsa yasasa bo'ladi ikkiyamtos bitta rejim bor edi triangle ana bitta triangle yoqib qo'yiladi bu endi tushunarli uch burchak qilib beradi voy uzun kaltaligi tom Мен бұл ерінедегі дамилеге, яғни ұзын, қанчы өте ұзын бөліше, но бізі бітті қып қойырамыз. Масалан келе бітті тұтамыз. Коверинг неме еке. Аз мәне яқтам. Коверинг бұл біз ана таммы, шу бұрчатке деп аталмыш. Яғай, бұрчатке басе бұл. Таммы бір, ну, тамдеге элементлі, шу су үшімесілі қызмет қылады. Xo'p, buni nastroykasiga kirsa, bu yerda ko'rib turganingizda buni balandligini katta kichkina qiladigan instrumenti bor. Qotishi, endi to'g'risini aytsam, bu qotishi o'rinli, chunki bu yerda juda ko'p narsalar mavjud. Hozir men juda katta son berib yubordim. Hozir bu qotayotgani, bizga kompyuterga nagruzka tashiyotgani, to'g'risi o'rinli. Bu yerda mana orqada ko'rib turganingizda juda ko'p narsa bor. Вот, и по мысалу чем будто вариантлары бар. Романовлар стиле дегеде, сонима, томму жанғыз, мәлейді епа деген, өзіне намесін ашып алды. И вот, мәне, архамет, сәл қаттыра сан бершіміз керекен, іші бұра тұрыш үші. Өші қатта қоғарды қап. 0-2 қыламыз, 0-0-2. Yaxshi. Xo'p, ну, tushunarli bo'ldi hozir bir tali nastroykasi bor o'zini. Hozir men misol uchun hozir bittasiga nastroyka bersam hozir kamtor o'sha tushunarli hozir sal qiyinroq ishlayapti. Hozir mana shu thickness o'zini hozir agar biz kerakli darajada ko'paytirsa, tushunarli hozir ish chiqish kerak bo'ladi. Hozir 005 o'rniga ham просто bir yozib o'raqoladi. Hozir ish turish kerak bo'ladi, g'ijim o'tirmasligi kerak bo'ladi. Вот она. Вот-то вам из мунтит мин заде, потому что айна машина сас катарат. Хали, хип курилу. Келили маш, учеб турили ковер, да, ахр да окам, суже, якуну да. Ха, бонеса не мегам. Бонеса мен амба ора диге, мадида ограничителя хасыл хвеля. Буни ям бам тен настройкалар да, не бар нече да тура бар, и улана, намада, настройкаса. Вот. Так, кингиса, бям, бум, тигина, настройка, смысл, чем вот тоже, ну, к себе, бзик, урта, балкана, хасл, хвереда, бу, балкана, начинаем, то настройка, с, каралеги, баралеги,
и if refter bu chiroyli bu bunaqasiga qo'yiladigan balkalar и bularni настройкасы masalan mazmundan bunga kopya qilaman настройкаni и так bu bunga чтобы endi barqaror turib turursa endi marhamat ну tomdan qochib ketdi tomasa buni настройкасы uni beramiz ha rafter esa bu manba anaqa balkalari hosil qilinadigan balkalari xo'p gutter bu bizani manba nima deydi ani latok deydimi ariqchasi anaqasi esa manba esa nima deydi faskiya degani bu manbaki o'shani balkalarni yopish uchun qo'yib beradigan bir nima deydi bitta sloy taxta anaqa latok и burger board deb nima edi bu nima edi bu manimcha bu sal tushungandan emas bu burger board nimaligini manimcha bu anaqa bilan ishlasa kerak qayerda edi qayer bilan ishlasa kerak manimcha ishga tushiramiz и buni qo'yib yuboramiz так burger board nima o'zgardi sal tushunmadim так shuni ko'rib turibman chu ustiga chiqib ketib qolibdi buni ikkita eski tomga sal o'xshamaydi ikkita eski tomga в общем hozir настройка bizni noto'g'ri настройка qilib tashladiu hozir o'shani hisobiga o'zi tom balkon ustiga chiqib ketib qolibdi tak balkon ustiga chiqish kerak emas tak burger board nimaligini man tushunmadim ho'p hammasini ishga tushiramiz и natija ko'ramiz o'zi nima bo'lishini ha albatta bu kutilgan narsa albatta nima deydi hozir texnikani imkoniyatdan tashqari hozir narsa vazifa berib yubordi shunga birato'la otib yubora qoldi o'zing qilib в общем shu plagin ishlashi zo'r archimishi bundan oldin gaplashgan edik u ham yaxshi bu ham yaxshi endi oxiri gaplashadiganimiz bu stairs ya'ni zina и bu yerda zinani настройкасida to'g'risi birta imkoniyatga ega ko'p imkoniyatga ega demoqchiman radiusi balandligi masalan zinani mana bu yerda xuddi boshqa настройкаlarni настройка qilgan kabi bunda ham zinani ushlab chiqadiganlarini handllarni misol uchun ko'rib turganingizdan qo'ysa bo'ladi olib tashlasa bo'ladi misol uchun fundamenti fundament o'shani ushlab turadigan bu narsasi ham bitta полный panel hozir olib tashlaymizda undaga bunaqa reyka reyka bo'lsa reyka qo'ysa bo'ladi вот полный o'shani настройкалari sirpanch uchuchamasa sirpanch uchuchga narsalari полный hamma imkoniyatga nimada bu ham ega masalan full hekt bu ham bu devor qilib полный tegini yopib beradi masalan shu turishida hozir mana offsetmi vidmi beraylikda так bo'lmas ho'p keyin full aytdim misol uchun closet o'tkazaylida bu closet o'z yo'q closemas open mana bu open полный ochib qo'yadi keyin bu hozir bizda dumaloq turgan bo'lsa dumaloq holda qoldirish shart emas misol uchun o'zgartirib tashlasa bo'ladi bu dumaloqni bu dumaloqni tushunarli buni ham chizuv bo'yicha bajarsa nimada bo'lish imkoniyatlari mavjud bo'lishi shart bo'lmasa bo'lmaydi biron bir joyga o'sha uyerda qatkadrov bir narsa qo'yishni istasangiz albatta nimada shuni o'zidan olib shu yerga yasab qo'yib yuborsangiz ham bo'ladi lekin chunki bunda masalan bunga hozir yana bitta zina qo'yishni istasangiz так yana bitta zinaga так yana bitta zina qo'yishni istasa qayerdan qilardi mana shu ana bitta qobiliyati bor marhamat l и shu lda mana shu tanlaymiz endi bu to'g'risi l nima то есть bu yerda zinani turini tanlayapsiz
Endi haqiqat shunaqa bo'ladi, endi bundan ortig'i bo'lmaydi deb o'ylayman menimcha. Menimcha yo'q, bunda ana qobiliyati bo'lish kerak, chizuvni tanlasa, chizuv bo'yicha chizib beradi. Endi hozir uni nima qilish kerak? Hozir uni titib, kelib titib ko'ramiz qanaqa ekan. Qayerdasan? Ana bitta bor ekan, bor deb. Ana hozir bitta ko'ramiz. Chizuv tashlab ko'ramiz. Nastrojiga kiramiz i ham bosib ko'ramiz. Bezer cure. Moshna so'mat. Okay. Buni ham bor ekan. Buni tanlaymiz. Bag'ishla so'mat. Bag'ishla so'mat. Balki chizuvni ochib olish kerakdir. Bag'ishla so'mat. Bag'ishla so'mat. Xo'p. Okay, bo'lmasam qanaqa ishlanadi? Men nom bo'lmasam shu mash joydan kelib chiqib turib ishlanadi. O'sha joyiga qarab borib, o'sha yerga tiqib qo'yib, o'sha yerdagi katta kichiklarni o'sha yerda o'zida to'g'rilab ishlanadi, deb menimcha. Chunki hozir chizig'ini qidirib ko'rdi, u chiqmadi. Okay, endi menimcha chizig'i mashlikni qobiliyati menimcha. Bir bo'lsa kerak, manimcha man hozir topolmagan bo'lsam kerak. Nu qarab ko'riladi. Bo'lsa yaxshi. Bo'lmasam, nu unda sal ruchnoyro ishlanadi. O'sha nima bo'lgan nima na? Instagram plugin imkoniyatlari shikolad bino inshoot yasashga tavsiya etamiz. Videolarimiz foydali bo'lganiga umid qilamiz.